mamlakatimizga tojikiston respublikasi ichki ishlar vaziri boshchiligidagi delegatsiya tashrif buyurdi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligida bo'lib o'tgan uchrashuv tafsilotlari hozirgi reportajimizdan o'rin olgan uchrashuvda terrorizm ekstremizmning turli ko'rinishlari transmilliy uyushgan jinoyatchilik noqonuniy migratsiya odam savdosiga qarshi kurashish tezkor axborot almashishni faollashtirish yuzasidan o'zaro manfaatli hamkorlik qilish masalalari muhokama qilindi dunyoning turli mintaqalarida qarama qarshiliklar avj olayotgan bir paytda davlatlar ayniqsa qo'shni mamlakatlar o'rtasidagi do'stona munosabatlar muhim global miqyosdagi masalalar ya'ni xalqaro terrorizm ekstremizm odam savdosi kabi illatlarning oldini olishda huquq tartibot organlarining samarali muloqotlarni doimiy yo'lga qo'yish dolzarb masala shu munosabat bilan prezident shavkat mirziyoyevning yaqin qo'shnichilik munosabatlari bilan bog'liq tashabbuslari dunyo hamjamiyati tomonidan keng qo'llab quvvatlanyapti o'zbekiston tojikiston respublikalari o'rtasida huquq tartibot sohasida idoralararo hamkorlik yo'lga qo'yilgan bo'lib o'tgan uchrashuvda transmilliy jinoyatlarga qarshi kurashda axborotlar almashinuvi zarurligi ta'kidlandi shuningdek o'zbekiston tojikiston qo'mitalararo muvofiqlashtiruvchi ishchi guruhi yig'ilishida ko'rib chiqilgan masalalarni endilikda amaliyotga joriy etish lozimligiga to'xtalib o'tildi o'zaro muloqotlar jarayonida sohaga oid boshqa dolzarb masalalar ham keng muhokama qilindi uchrashuv yakunida hamkorlikka oid memorandum imzolandi olima hamroyeva iskandar rustamov o'zbekiston yigirma to'rt telekanali uchun